Endi hamma narsa evi bilanda, endi klassik ekanda bunaqa darajada narx bo'lmaydi-yu. Endi tushunaman, bu limit mashinalar bor, shedevr, legenda, har xil avtomobillar bor, lekin bu avtomobil o'sha puliga arzirmikan? M6 bu mashina haqida men ma'lumotim ham yo'q, bu mashinani men tanimayman ham, bilmayman ham. Xo'p, motor объемini ham bilmayman. Necha yillik bo'ladi, qanaqa ot kuchi bo'ladi, darabotka qilsa nima bo'ladi? Bilishim bo'yicha mexanika ekan. Bilishim bo'yicha ko'jani hidi kelyapti. Bilmayman, balkim kimdirlar uchun bu legendadir, bu zo'rdir, lekin ishlari ham amalga yopilyapti. Lekin narxini bilaman. Endi to'g'risi, vixliplar ham o'rtada ekan. Narxi bor yo'g'i $219,200 atrofida ekan. Sal kam bor yo'g'i to'g'risi. Xo'p, uni o'rniga boshqa Ferrari yoki boshqa avtomobil olishingiz mumkin edi, lekin bu avtomobil ishqibozlari menimcha aynan shu avtomobilni olsa kerak. Bekorga unaqa qimmat bo'lmasa kerak. To'g'risi, agar kim bu mashina haqida ma'lumot bilsa, aytib ketsanglar bo'ladi. Motor hajmi qanaqa bo'ladi? Nima uchun bunaqa qimmat bu? Bugungi kunda buni avlodlari bormi, yo'q, yo'qib ketganmi qurib? Nima uchun bunaqa qimmat bu? Endi hamma narsa evi bilanda, dahshat. Yana eng qizig'ini aytaymi? Mana rezinka chiqib ketganmi desam, o'zi unaqa ochiq turar ekan. To'g'risi bilmayman nima uchun bunaqa ochiq turadi. Balkim aerodinamikami bu yoki boshqa narsami? Mana bu tomonda расширенный крылолari katta ehtimol endi $220 atrofida bo'lgandan keyin yasalgan bo'lmasa kerak. Mana bu yerda keyin rolisi xuddi chizig'i bo'lgandan keyin bunda ham chizig'i bor ekan. Dahshat. Olgan bo'larmidingiz? $220,000 ga, hali $200,000 ga bo'lsa ham.